qadim zamonda er, er, bir odam uylandi To'yning ertasi kuni er onasi va xotini bilan birga nonushta qildi shu payt er yangi kelinchak bo'lgani uchun ayoliga taomni katta qismini alohida e'tibor mulozamat bilan uzatdi arzimagan bir qismini esa o'ta bee'tiborlik bilan onasini oldiga daq etib qo'ydi erining bu ishini ko'rgan kelinchak hoziroq meni taloq qilasiz deb turib oldi sababini so'rashganda qon tortadi sizdan bola ko'rib shu ona kabi xor bo'lishni istamayman deb javob berdi kelin va talog'ini olib eri bilan ajrashdi vaqt o'tib Alloh unga boshqa bir yaxshi yerni nasib etib bola chaqali bo'ldi oradan yillar o'tdi kunlarni birida o'sha ayol cho'lu biyobonda tuyo ustidagi kajava ichida ketib borardi farzandlari atrofida parvona bo'lib xizmatiga shay turishardi uzoq yurishgach yo'lda bir karvonga ge duch kelishdi karvon ortida abgor ahvolda yoshi katta bir odam yalangoyoq piyoda kelayotgandi unga hech kim e'tibor bermasdi tuya ustidagi ayol o'g'illariga meni o'sha odamni oldiga olib boringlar deb buyurdi olib borishgach haligi odamga meni tanidingizmi men sizni sobiq xotiningiz bo'laman sizga qon tortadi har kim ekkanini uradi demaganmidim ko'ryapsizmi bolalarim meni qanday izzat hurmat bilan olib yurishibdi endi o'zingizni ahvolingizga bir qarang buni sababini bilasizmi siz onangizni xorlagan edingiz mana endi jazoyingizni olyapsiz dedi ayol va bolalarga olloh uchun unga e'tibor berib qo'yinglar deb buyurdi de. har bir erkak va ayol unutmasinlarki qon tortadi va har kim ekkanni o'radi ming afsuski ayrim ayollar eri tarafidan qaynonasidan ko'ra ko'proq izzat ko'rsalar o'zlaricha g'oliblik nash'asini suradilar bilmaydilarki har kim ekkanni o'radi yemoqning qismog'i ham bor